Salom, o'rtoqlar. Man profilimga UC soldim. Bugungi UC'imni ishlatish uchun man 120 ta tilla keys ochganda beradigan kiyim olmoqchi bo'ldim. Har kunlik bittadan beriladigan tilla keys yig'ib-yig'ib 60 tasini ochdim. Hech vaqo bermadi. Mana bunaqa UC solganinglarda vaucherlarni обмен qilib olinglar. Kerak bo'lib qoladi. Xullas, UC'larimizni solganimizdan keyin nimaga ishlatish kerakligini bilib olinglar. Man 1000 ta UC bilan baribir ultimate yoki moshina ololmayman. Shuning uchun kiyim olmoqchiman. Tilla keysim 60 tadan ko'proq edi. Ochdim, lekin bermadi. Endi qolganini yana 100 ishlatib ochib olmoqchiman. Kiyim ko'rdinglarmi, o'zi chiroyli ekan, qutichilari, effektlari, uni kuchaytirsa judayam chiroyli chiqarkan. Xullas, mana bunaqa yangicha футбольный bir bola berib kelgan ekan, o'shani ochib ko'rdim bitta. 5 ta UC'ga hech vaqo bermadi. Xullas, o'sha tilla keysdan ochiladigan qutini qidirdim, u yoqni bosdim, bu yoqni bosdim. Yangicha ultimatlarga yotgan ekan, ularni ko'rdim. Lekin o'sha qutini topolmadim. O'rtoqlar, qayerda? Qidirishib yuboringlar, aytib yuboringlar, qayerdan ochiladi o'sha quti. Man uncha topolmadim. U yoqni bosdim, bu yoqni bosdim. Xullas, qayerdandir hamma narsani bosib ko'rdim. Oxiri topdim. Mana mushukcha ham chiroyli ekan. Bunga ham bir video qilib, keys qilib ochib ko'rib, mushukchasini olamiz, xudo xohlasa. Hozir menga kiyim kerak. Kiyimni mana shu qutidan ochib, xullas, 120 tasiga berar ekan. Man uni ochganman. Birinchisini bittaliga ochib, omadimni sinab ko'rmoqchi bo'ldim. Но, hech vaqo chiqmadi серебро dan boshqa. 1000 ta UC'ni solib qo'yishga solib qo'yib qizg'anishimni qaranglar. Baribir hammasini ishlataman. Но, bitta-bitta ochgim keldi. Bilasizlar, серебро yoki oddiy kiyimlar beradi. Mana o'sha holat, bitta-bitta ochaman. O'zimniyam, PUBG'niyam qiynab ochaman. Manga akimni gadjetlari, коробка lari, effektlari judayam yoqdi. Shuni olmoqchi bo'ldim. Hozircha 87 tasini ochganman. Va yana bitta-bitta ochishda davom etaman. Bittalab ochishda davom etamiz va videomizni ozgina tezlashtiramiz. Mana shu yerda летний bor. M416 omadimni sinab ko'rib ochmoqchi bo'ldim 10 ta UC'ga. Qoqimni yebsan, man senga ikki marta ochsang 102 beramanmi deb bermadi, xullas, серебро berdi. Mana kiyimni обзор i, chiroyli effektlari, коробка chalari. Xullas, bitta-bitta ochdim, bermadi. Oxiri qarasam, UC'm kamroq ekan. 10 taligi bitta ko'zimni yumib shartta ochib yubordim. 10talikdayam hech nima bermadi, mana ko'rganinglardek. Eh, dedim, mayli, bitta balimiz bor ekan, balimni ochib ko'rdim. Nima bu? Nima bu? Boshimga uramanmi buni? Mayli, profilimizga joylab qo'yamiz. Hamma yo'q narsadan ko'ra, hech narsa bermagandan ko'ra shuni beribdi-ku. Mayli, bunisi ham bo'laveradi, lekin kiyimni olaman. Yana ochishni davom etamiz. Internetni qaranglar. Bu degani sani interneting ishlamayapti degan. Xullas, mana o'sha bizada avtomatimiz mana shunaqa ekan. Xullas, shuni yutib oldim hozircha. 200 tadan ko'proq UC'm bor. O'shaniyam bittalab ochib ketamiz. Zora berib qolsa. Краска berdi, краска ga обмен qildi, юбочка, кожаный kurtka. Oxirgi yuz suyimni ham ochdim, lekin hech nima bermadi.